qo'llab-quvvatlashni davom ettirishyapti. Navbatdagi burchak zarbasi. Va bu safar ham darvozabon ham himoyachimiz xatoga yo'l qo'yishdi. Va osonlik bilan raqib darvozasi Paxtakor jamoasi darvozasi ishg'ol qilinmoqda. Hozir takroriy lavhani ko'ramiz. Ochig'i darvoza bon ham qizil kiyimda. Ramas. Yanada zarba, qarang. Mana bu ustunlik. Spartak jamoasining yaqqol ustunligi, standart vaziyatlar, burchak zarbalari. Birinchisida to'pni Derdiyok qaytargan edi, hozir qarang. Qanday qilib imkon berishyapti? Paxtakor futbolchilarida mana shu yerda o'sha klass deymiz, mahorat deymiz sezilib qolyapti mana. Ikkita futbolchi chalg'itadi. Uchinchisi qayerdandir paydo bo'ladi va to'p yo'nalishini o'zgartiradi. Esekiel Ponse hisobni 2-0 ga yetkazmoqda. 21-chi daqiqa. Paxtakorning o'yinda qandaydir o'zgarish olib kirganligini ko'rmayapmiz va xato, yana xato. Spartak jamoasi a'zolarida navbatdagi imkoniyat. Jordan Larson. Uchta xato bugun Paxtakorning uchta xatosidan Spartak unumli foydalanib gollarni urdi va asosiysi Paxtakorni mana shu xatoga yo'l qo'yishga aynan Spartakchilarning o'zlari majbur qilishdi. Endi to'g'ri, faqatgina birinchi standartda darvozabon to'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ygan, u yerda endi shunday degan bo'lardim. Oh, 4-chi to'p darvoza to'rida. Shahar Qudro bilan bo'lgan bahsda Suyunov juda yaxshi qo'riqlagan edi darvozani. Sanjar Quvvatov. 4-chi to'p Paxtakor jamoasi darvozasi to'rida. Yana himoyachilar imkoniyat berib qo'yishdi. Va zarba berishga ham. Gustil. Kuchli va aniq zarba, hattoki Sanjarning qo'liga ham to'p tekkan ekan. Himoyachi orqasidan kelgan to'p.